Aka, mashinangiz sal chetroq olmaysizmi? Yo'lni to'sib qo'yibsiz-ku. Buzilib qoldi, aka. Bolalar, bir minut qarashib olasizlarmi? Bo'ldi, bo'ldi. Ana keldi. 5 yil deganda. Bo'lmasanlar, ey. Mana Farhod. Bu chet elda 5 yil ishlab kelib, zo'r bo'lib ketdi deyishuvdi, Jigulidiki olibdi. Odam sog'inib ketdi 5 yil deganda. Ha, gapirma. O'shanga qarab muomala bor. Yaxshi kelib bor. Jigar, tuzumsan. O'rtoq? Tuzumsan? Jigar, Yaxshimisan? yaxshimisanlar? Kelishing bilan mashina bosib yuboribsan-de. Yaxshi kunlaringga qayta, jigar. Rahmat. Mani birinchi olaman degan mashinam inomarka bo'ladi derding. Shunda hozir Jiguli ham inomarka de, to'g'rimi? Ha, Farhod? Mashina katta bo'lgan og'aynimsan-ku. Sen hech qachon adashmaysan. Sen inomarka desang, inomarka-da. Bo'ldi qillaring. O'zi 5 yil deganda endi ko'rishdik. Umid, sen mashinangni hayda, bitta mashinada ketamiz. Shohibiddin, mashinangni qupla. Yo'ldaman, bitta joyga kirib chiqishim kerak edi. Farhod bilan o'taman. Salla Lutfi bilan mashinangda ketuvlaring. Farqi yo'q bo'lmasa. Lutfulla, o'tir. Ketdi. O'sha yerda ko'rishamiz bo'lmasa. Bo'ldi. Hop, o'tir jigar. Ne unaqa deding? Hech qanaqa ishimiz yo'q edi-ku. Mashinamga chiqazgim kelmadi. Nima qilib turibsan? Ketdimi? Yo'q. Bu mashinada ketmaymiz. Tinchlikmi? Boya adamlar. Sen hop degan bolam. Yo'q, ada. Siz manimcha noto'g'ri tushunyapsiz. Ha, u bolalar mani yoshlikdan birga katta bo'lgan og'aynilarim-ku. Kiyib olgan kiyimimga, haydab olgan mashinamga, cho'mchigimning pulimga qarab muomala qiladigan bolalar emas. Kerak bo'lsa mani san tengi paytimda. Yarim Toshkent og'aynim bo'lgan. San aytganimni qilib o'rtoqlaringni bir sinab ko'r. Hop, ada. Ha, tushunarli. Nimada ketamiz unda? Ha, bolalar. Kutib qolmadinglarmi? Hozir boshdan chetroq qo'yilib tushamiz. Voy, Farhod, tushunmadim. Ha, jigar, mashinani zo'rini bosib yuboribsizmi? Menga qara, nomeri ham boplab qo'yibdi-ku. 077 Jojo. Ha, jigar, bir yoshlikdan katta bo'lgan o'rtoqlarim bilan hazillashib debsiz-da, ha? Sirkdagi hayvonlar qorni och qolgan edi. Qornini to'yg'izish uchun tomosha ko'rsatib o'ynaydi. Lekin hozirgi paytda ayrim bir do'stlar, agar ularni do'sti bo'lsa, yonidagi og'aynisini kiyib olgan kiyimiga, cho'mchigidagi puliga kerak bo'lsa, haydab olgan mashinasiga qarab yonida rol o'ynayapti. Tushunmadim. Katta bola bo'lganingda tushunib olasan. Mani boradigan joyim bor edi. Ko'rib xursand bo'ldim sanlarni. Sog' bo'llaring. Yaxshilikda ko'rishaylik. Aytgancha tufli, hozir seni tashlab ketaman. Ketdi o'rtoq. Odamlarni yarmi sen qoqilganingda aytgandim-ku deydi. Yarmisi g'alaba qozonsa men buni bilardim deydi.